Assalomu alaykum, futbol xolos mantari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Xavi Chelsea murabbiyligiga nomzod. Londonning Chelsea klubi Ispaniyaning Barcelona klubi sobiq bosh murabbiyi Xavi Hernandezga qiziqish bildirmoqda deya xabar beradi jurnalist Pedro Almeida. Qayd etilishicha, ko'klar 44 yoshli Xavi bilan uchrashib, bosh murabbiylik lavozimiga mutaxassis taklif qilinishi mumkinligini muhokama qilishadi. Eslatamiz, avvalroq Xavi Hernandezning Barcelonada qolish haqida xabar berilgandi, ammo yakunda u ishdan bo'shatildi. Luis Enrique Kvaratskhelia transferni xohlamoqda. PSG bosh murabbiy Luis Enrique hujumda individual tezkor va kuchli futbolchini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Ispaniyalik mutaxassisga Xavi Kvaratskhelia nomzodini taklif qilishdi va Enrique gruziyalik transferiga yashil chiroq yoqdi. PSG bosh murabbiyining so'zlariga ko'ra, Xavi Enrique o'ynamoqchi bo'lgan o'yin uslubiga juda mos tushadi. Avvalroq matbuotda PSG 23 yoshli Kvaratskhelia uchun 100 million euro taklif qilgani haqida ma'lumot paydo bo'lgandi. 2023-24 mavsumda gruziyalik 44 ta rasmiy o'yin o'tkazib, 11 ta gol urdi va sheriklariga 9 ta golli uzatma berdi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyada yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Saudiya klubi Edersonga katta shartnoma taklif qildi. Manchester City darvozaboni Ederson faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettirishi mumkin deya xabar beradi Nicolas Gira. Manbaga ko'ra, Saudiya klubi 30 yoshli braziliyalik futbolchiga 2027-yilgacha shartnoma taklif qilgan. Futbolchining o'zi taklifni o'ylab ko'rmoqchi. 2023-24 mavsumda Ederson 43 ta o'yin o'tkazib, 16 ta o'yinda o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qolgan va 34 ta gol o'tkazib olgan. Joriy mavsumda oltin butsa sovrinini kim qo'lga kiritgani ma'lum bo'ldi. Myunxenning Bavariya klubi hujumchisi Harri Keyn UEFA ligalar orasida har yili eng yaxshi to'purarga beriladigan oltin butsani rasman qo'lga kiritdi. 2023-24 mavsumda ingliz futbolchisi Germaniya Bundesligasida 32 ta o'yinda 36 ta gol urdi. Keyin o'tgan yozda Tottenhamdan Bavariyaga o'tgan edi. 2-chi o'rinni Stuttgart hujumchisi Sero Girassi egalladi. 3-chi o'rinni PSG hujumchisi Kylian Mbappe egalladi. Oltin butsa 1968 yildan beri berilib kelinmoqda. Mukofotlar soni bo'yicha rekordchi Inter Miami hujumchisi Lionel Messi bo'lib, u sovrinni 6 marta qo'lga kiritdi. Xavi Barselonada qolishni istardim. Barselona bosh murabbiyi Xavi jamoani tark etish haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Men o'zimni yengil his qilyapmanmi? Yo'q, chunki men qolishni istardim. Lekin ular menga qolmasligimni aytishdi. Aytganlarim zilzila keltirib chiqarganga o'xshaydi. Nega ekanligini esa bilmayman deya Xavining so'zlarini keltiradi jurnalist Fabrizio Romano. 24 may kuni Barselona 44 yoshli Xavi o'z lavozimini tark etishini e'lon qildi. Uning o'rnini germaniyalik mutaxassis Hans Dieter Flick egallashi kutilmoqda. Saloh va De Bruyne Saudiyaga qachon olib kelinishi ma'lum bo'ldi. Saudiya Arabistoni klublari Yevropaning eng yorqin yulduzlarini jalb etish uchun moliyaviy imkoniyatlardan keng foydalanib kelmoqda. Shayxlarga qarashli klublar anchadan beri Angliya Premier Ligasi yulduzlari Liverpool to'purari Muhammad Saloh va Manchester City playmakeri Kevin De Bruyne'ni transfer qilishni ko'zlayapti. The Telegraph nashrining yozishicha, saudaliklar bu futbolchilar transferi bo'yicha strategiya o'ylab chiqdi. Ular har ikki o'yinchini 2025-yilning yanvarida qo'lga kiritishga harakat qiladi. Har ikki yulduzning o'z klublari bilan shartnomasi kelasi mavsum oxirida nihoyasiga yetadi. Agar ular tez orada bitimni yangilamasa, saudaliklar kelasi qishda muzokaraga kirishib, Saloh va De Bruyne'ni badal pulisiz o'z safiga qo'shib olishi mumkin. Barcelona Liverpool futbolchisi uchun o'z vingeri bilan xayrlashishga tayyor. Kataloniyaning Barcelona jamoasi hujum chizig'ida o'zgarishlarni rejalashtirgan. Bu haqda AS jurnalistlari xabar berdi. Manbaga ko'ra, ko'k amalonliklar braziliyalik vinger Rafinha Dias bilan xayrlashishi mumkin.
Uning o'rniga Ispaniya vitse-chempioni Liverpul hujumchisi Luis Diasni taklif qilmoqchi. Kolumbiyalik futbolchining transferiga Barsa sport direktori Dekuning shaxsan o'zi qiziqmoqda. Diasning bozor qiymati 75 million yevroga baholanmoqda. Kazemiro hali bir qarorga kelmadi. Manchester United va Braziliya terma jamoasi yarim himoyachisi Kazemiro uning sobiq jamoadoshi mashhur portugaliyalik hujumchi Cristiano top tepadigan Saudiya Arabistonining Al Nassr klubiga o'tishi mumkin. Bu haqda Relovo nashri xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, Saudiya Arabistoni davlat investitsiya jamg'armasi Kazemironing yozda Manchester Uniteddan transferni ta'minlash uchun katta summa taklif qilishga tayyor. Ma'lumotlarga ko'ra, braziliyalik futbolchi Manchester Unitedning qarorini kutmoqda. Kazemiro hali kelajagi haqida bir qarorga kelmagan, biroq unga faoliyatini Saudiya Arabistonida davom ettirish g'oyasi yo'qadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.